bismillahir rohmanir rohiym bismillah alhamdulillah vassalotu assalom ala rasulillahi ad vaalaykum assalom va rahmatulloh meni savolim shundan iboratki bir do'stim ramazon oyini ro'zasini tutishni xohlaydi lekin uni uydagilari uni sog'ligiga bu yomon ta'sir qilishini aytib unga ro'za tutishga ruxsat berishmayapti u endi nima qilsa bo'ladi u do'stim juda yam ro'za tutishni xohlaydi deb turib aytyapti ho'p endi birinchi navbatda haqiqatdan ham kasallik holatini islom shariatida ham e'tiborga olingan ya'ni e'tiborga olinganligi uchun ham olloh subhanava taolo baqara surasida bizga marhamat qilib aytadiki famakani mink maridon ala safarin fa iddatu min ayamin sizlardan kimda kim kasal bo'lsa yoki bo'lmasa safarda bo'lsa boshqa kunlarda tutib bersin degan demak mana kasal odamga alloh va taolo ruxsat beryaptiki boshqa kunlarda tutib berishlik endi birinchi navbatda mana bu savolga javob berishdan oldin e, mana shu kasallikni qanaqa kasal ekanligini endi o'zi biladi ya'ni e, har bitta kasal bo'lgan odam har bittasi o'zi bilishligi kerak bu birinchisi ikkinchisi mana shu kasal odam ham ikki xil bo'ladi hop endi birinchi mana shu nimasidan boshlaydigan bo'lsak ya'ni man aytgan masalamizdan kasallikni turlari kasallikni turlarini ulamolar uch qismga bo'ladi uch qismga bo'ladi biz buni ro'za ahkomlari degan darsimizda ham aytib o'tib ketdik shayx rahimllo aytadilarki masalan ba'zi bir kasalliklar bor ro'zaga hech qanaqa aloqasi yo'q masalan boshini og'riydi bosh og'riydi tish og'riydi yoki bo'lmasa grip bo'ladi shunga o'xshagan narsalarni ro'zaga hech qanday bir aloqasi yo'q endi mana shunga o'xshagan holat bo'ladigan bo'lsa bu odam ro'za tutishligi ayn bo'ladi uydagilar masalan tutmaysan sen kasalsan deb aytsa ham yo'q men tutaman deb turib tutishlik kerak u uydagilarni nima qilishiga qaramaydi ho'p bu birinchisi endi ikkinchisi masalan shunga o'xshash holati bo'ladiki og'ir bir kasal bo'ladi masalan harakat qilish qiyin haligi qo'l oyoqlari sinib qolgan yoki shunga o'xshash bir kasallar bo'ladida ya'ni sinib qolgan vaqtinchalik mana shunga o'xshagan odamlar ham masalan ro'za tutsa bo'ladimi yo'qmi deganda de, ko'pchilik ulamolar tutib bersin deydi ba'zi ulamolar yo'q tutmasa ham bo'laveradi degan lekin o'zi aslida bu odam ham tutib berishi kerak nima uchun desa chunki buni oshqozoniga hech qanaqa aloqasi yo'q oshqozoniga hech qanaqa aloqasi yo'q ba'zi ulamolar shunda aytadiki yo'q mutlaq alloh taolo mana famakaniminku maridon ya'ni kim kasal bo'lsa deyapti de. ya'ni kasal bo'lsa deb umumiy aytdi alloh taolo albatta bir yeri masalan xoslagani yo'q u oshqozoni yoki boshqa narsa deb deb turib ham aytganda shuning uchun ham mana shu kasal borasida ham ulamolarni ixtilofini keltiryapmiz bu ikkinchi so'z yana uchinchi so'z bor mana bu odamga ro'za tutish harom bo'ladi degan yani, masalan bu odam ro'za tutsa oshqozoni tamomiy tugaydigan odam bo'ladi kasal bo'lib qoladi bir a'zosidan ayrilish holati bo'ladi mana bu odamni ro'za tutishligi harom bo'ladi bu ulamolarni hukmlari hop endi undan tashqari mana shu kasal odam ham ikki turli bo'ladi masalan ba'zi kasallar bor umuman tuzalmaydi bu odamlar nima qiladi desa bu odamlar masalan ana shu tuzalmaganligi uchun ramazon oyini ya'ni ro'zasini o'rniga bitta miskinga taom beradi qancha taom beradi mana bu masala haqida biz fi darslarimizda aytib o'tdik ba'zi ulamolar yarim soa degan ba'zilar bir mut degan asosiy masalan yarim soani olib aytadigan bo'lsa yarim soat degani qancha degan desa shu bir kilodan sal oshiq narsa beradi ya'ni bir kilo beradi degani bir, bir kilodan sal bir kilo yuz bersa yana ham yaxshi bo'ladi masalan guruch yoki shunga o'xshagan narsalarni berish kerak bo'ladi umuman bir tuzalmaydigan kasal bo'lsa yo'q tuzaladigan kasal deb aytiladigan bo'lsa u un unda tuzaladigan kasal bo'lsa boshqa kunlari tutib berishlik kerak endi hozir mana bergan bu savol bergan biz insonga murojaat qilib aytamizki endi mana shu sizni do'stingiz qaysi holatga tushadi qaysi holatga tushadi masalan u bir kasalu keyinchalik tutib berish imkoniyati bormi ha unda tutib bersin yo u kasal tutishga masalan qudrati yetadi u oshqozon emas u boshqa yillari og'riyapti hech bir nimaga ro'zaga aloqasi yo'q bo'lsa u odamni ro'za tutishligi farzi ayim bo'ladi uydagilari xoh tutma desin xoh tut desin farqi yo'q allohu alam